oyiga qancha pul ishlashadi, qancha rasxod qilishadi. Hozirgi kunda Rossiyaga kelsa bo'ladimi O'zbekistondan turib yoki Tojikistondan turib? Plus 100. 3000 4000 rubl sredni. To'g'risini aytsam, shu 90 ming rubldan oshiqroq. 700 600. 1500 rubl berishadi. Sizga. Sizga. Sizga pul yetadi. 16, 17. Bosh harfi A, oxirgi harfi S bilan tugaydi. Aeroport. Patent, registratsiya, kvartplata, ozoqat. O'tirgandim yurish mumkin. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston. Jaralam. Yaralam. Nima bo'lyapti, Kobrajon? Qurilish yapmiz. Hammaga salom do'stlar, biz hozir Moskvaning yuragida Kobrajon bilan birgalikdamiz. TikTokda o'chirib turamiz. Video olyapmiz. Stop, asterisk tushadi. Hammaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Sardorbek Mahmudov hamda bugungi kanalimiz mehmoni Kobra Uz. Так что, каналыға обына қойлы. Бүгін біз Москваның юрагіда, яғни Кремль, Қызыл майданда тұрып біз, бұл жерде тұрушымызда асосын сабап, ачки нече ол елі, құрмасызлық қылы әді ойламай еді, ачки нече амыз. Без глаз останемся? Нет, хава ұссық, шының үшін, көзілі юмылмасылық үшін ачки юріп біз қолауыз, на тұрушым майда. Бүгін күнді қазір бізді жүдем көпләп, қиынан үрген сауалардан бірге жауап тапшы үшін айнан біз бұй үрге етік келдік. Бізді Россиядегі ортау мұсафыр достарымыз ойыға қанча пұл ішләшәді, қанча расход қылышәді. Хазір күнді Россияға келсе болады мұ? Өзбекистондан тұрып, яғи Таджикистондан тұрып. Мән әші сауаларға жауап алыш үшін көчеге чықып, іштімай ролігі алышға қарар қылдік. Endi esa videoni boshlaymiz. Videoni boshlashdan avval nima qilish kerak? Like bosing. Like bosing. Kelgusida qanday video roliklar olishimizni xohlaysizlar? Bu haqida ham obязательно kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Ozgina vaqt kelib qo'yibmiz shekilli, o'zimizni musofir yurtdoshlarimizni ko'zimiz tushmayapti. Agar mabodo ular uchratib qolsak, albatta ularga savollarimizni berib boshlaymiz. Agar uchrata olmasak, lokatsiyamizni o'zgartirishga qaror qilamiz. To'g'rimi Shahnoza? TikTok oyatdi bu qiz. Mana shu musofir yurtdoshlarimizga beradigan savollarimizdan avval men ozgina qismini Shahnozaga berib o'tmoqchiman. Shahnoza hozir kunda barber shopda barber bo'lib ishlaydi. Kuniga qancha pul topasan? Ikkinchi oy barber bo'lib ishlayapman, chunki Moskvada. Da, Moskvada. 2500 so'm desam. Да. 2500 рубль куныга. Это минимум, не средний, это минимум. Ага. Агар сіз стрижка қылышты білсеңіз, лекен анықа опасный, бритьё, туда-сюда, все то, что называется барбер. Сақал зор, кантовка қылыш, да? Да, качество. В среднем барберы, они 3-4, это для них, можно сказать, минимум, они зарабатывают. 3000 4000 рубль средний? Средний, да. Вот, Shahnozadan savolni qisqa joyini oldik. Endi qolganini musofir yurtdoshlarimizga olamiz. Ketdik. Ismingiz? Mahsuna. Qayerdamasiz? Xorazmdan. Bu yerda ishlaysizmi, nima qilib yurasiz? Aylangana kelganman. Vabshita o'zingiz ham ishlaysizmi? O'zbekistonda ishlab olib boraman, rus tilidan razgovorni darslarini. Meni ko'rishni xohlasangiz, Instagramda Davlat Yarovna deb chiqaman. Ayta olasizmi, mana shu Rossiyaga kelmoqchi bo'lgan, musofir bo'lmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizga hozir kunga kelib Rossiyaga kelib ishlasa bo'ladimi? Albatta, agar o'zini xohishi bo'lsa, kelib ishlashi mumkin. I o'zini tanlagan ishiga qarab, uni qiyinchiligi va yengilligi bo'ladi. Bundan oldin Rossiyada siz ishlaganmisiz? 2019-yilda kelganman, i biroz ishlaganman, administrator bo'lib, restoranda. Sir bo'lmasa, o'sha paytdagi средний oyligingiz? Kunlik oylik olardim, menga o'sha paytda 1500 rubl berishardi. Hozir средний ishlab turganlardan eshitganman, что kuniga 2,5-3000 rubl topishadi. O'qimishli inson ekansiz, sizga bir qiziqarli, mantiqiy savol beraman. Agar savolimizga javob bersangiz, sizni mukofotlaymiz albatta. Xo'p. 10 oy davomida hech ham charchamaydi, faqatgina parvoz qiladigan qush. Bir marta dam oladi xolos. O'qishning nomi? 10 oy davomida u bir marta dam oladi. O'zingiz tasavvur qilyapsizmi, 10 oy parvoz qilishni o'zi bo'lmaydi. Vacha o'ylantirib qo'ydingiz bu savol bilan. Xo'p, men sizga variant sifatida podskazka bersangiz bo'ladi. Da. Bosh harfi A, oxirgi harfi S bilan tugaydi. Aeroport. А, у куша? Да, куш. Куш, аист? Нет. Maftunaga biz 30 soniya vaqt beramiz. Agar shu vaqt ichida topolsa, biz albatta mukofotlaymiz. Savolni yana bir marta qaytarib o'taman. 10 oy davomida parvoz qiladi, lekin biror marta dam olmaydigan qush nomi. Birinchi harfi A, oxirgisi S dedik, to'g'rimi? Vaqtimiz ketdi. Bu o'zbekchami yoki ruschami? Ili farqi yo'q. Farqi yo'q, menimcha nomlar hech qanday tillarga tarjima qilinmaydi.
o'zgaradi. Masalan, lebedь oq go'sht deb tarjima qilinadi. Vaqtimiz ketyapti. Ladno, o'zimni rus tilimni boshladim-da. 16, 17. Chalg'itmayman sizni, xayolingiz kelsin. Afsuski, vaqtimiz tugadi, do'stlar. Savollarimizga javob berganingiz uchun va shunchalik bizni e'tibordan chetda qoldirmaganingiz uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, kommentariyada o'zingizni, fikringizni men dedim, yozib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Rahmat. Iran? Вы знаете страну Узбекистан? Да. Таджик? Узбекистан. Узбекистан, Казахстан, Таджикистан. А вы знаете какую-нибудь песню на узбекском языке? Ironcha, men qo'shib bilaman. Chemesherat meshas ko'chamon. Yenigohi kuni avrekamon. Tafsirate chiye orzushin shode. Koshki piyoy meshi ham soyamon. Ehson daryo dedi. Ha? Natsionalnoye platye, da? Iranskoye. Iranskoye, da. Красиво? Очень красиво. Спасибо большое. Николай, дос вы сленгер, я? А, сындош. Смис? Низамиддин, Нодирбек. Hozir kunda Moskvada kim bo'lib ishlaysiz? Yoki o'qiysizmi? Aytishlik bo'lib ishlayman. Elektrik. Sir bo'lmasa, qancha oylik topasiz? Plus 100. Plus 100. Точно айта olmayman, ma'noyim shu. Plus 100. Yashirish kerak emas, lekin. Uyingizga qancha pul jo'natasiz? Bir oy vaqt davomida. 1000 dollar, примерно так. 800-700 dollar. Bir oy vaqt davomida umumiy hujjatlaringiz uchun qancha pul saflaysiz? 30 ming. Hozir kunda bu akamiz umumiy holatda 30 ming rubl to'laydi ekan, buning ichiga patent, registratsiya, kvartplata, oziq-ovqat, ya'ni pitaniya kirar ekan. Kim o'tirgan holatda yurar? Vaqtimiz ketdi. 3 O'tirgan odam yurishi mumkin. Kim o'tirgan holatda yurar? O'tirgan odam? O'tirgan holatda yuradi. Mantiqiy, yaxshilab o'ylab ko'ringiz. Savol podvoq bilan-da. Shofyor? Shofyor mashinada yuradi. Primoy savol emas. Invalid bo'lishi mumkin, o'tirgan holda kolyaska yura oladi. Faqatgina shunday-a, sizning javob. Sizda? Javob. Vaqtimiz tugadi, 30 soniya tugadi. Bu yerda nafaqat biz musofir do'stlarimizni ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari bu yerda mana xolajonimiz, opajonimiz ko'rib qoldik. Vatozlar ham Xorazmdan bo'lar ekanlar. Xorazmdan sizmi? Ha, Xorazmdan. Shohida. Shohida xon xolamiz. Opamiz-ya, siz ko'yingiz yosh ekan, lekin men o'zim ham yosharib yuribsiz. O'zim yoshman, qarabasman hali. Ha, siz esiz? Bo'ldi. Sizlarga ozginagina kichkina savol berib o'tamiz. Mana shu musofir yurtdoshlarimiz haqida. Hozirgi kunda mana shu Rossiyaga kelayotgan musofir yosh do'stlarimizga nima deya olasiz? Kelib ishlashlari mumkinmi? Endi men hamisha orzu qilganman, keldim mana bir hafta bo'ldi, sayohatda yuribman, lekin sharoitlarga qarab, havosi asosan. Kelib ishlasa bo'ladi, ota-onasi ruxsat bersa albatta. Masalan, qizimga ham tavsiya qilgan bo'lardim, hozir oliy ta'lim tugatgan, magistraturani shu yerda o'qisa ham bo'lar ekan degan. Maslahatni berib yuribman. Bizda bundan tashqari sizlarni mukofotlovchi kichik savolimiz bor. Agar savolimizga to'g'ri javob bersangiz, albatta sizlarni mukofotlaymiz. Qani ko'ring. Tayyormisiz? U sizga tegishli, ammo boshqalar undan sizga nisbatan ancha ko'proq foydalanadi. Birinchi o'p, qisqa vaqt ichida topib qo'ydilaring. Oxirigacha. Pedagogman. Siz pedagog? Sizga. Sizga. Rahmat. Siz? Hayotli. Qanchadan buyon Rossiyadasiz? 6 oy qoldi. Rossiyada sir bo'lmasa kim bo'lib ishlaysiz? Qurilishda ishlaymiz. Qurilishda ishlaydigan do'stlarimiz ham juda ham ko'p hozirgi kunda. Shu qurilishda ishlab sir bo'lmasa bir oy mobaynida qancha pul topasiz? To'g'risini aytsam, shu 90 ming rubldan oshiqroq. Yaxshi ishlasa 180 ming rubl bo'ladi. Patent uchun qancha to'laysiz? 7.5 ming rubl oyiga. Registratsiya uchunchi? Ishxona hisobidan bo'ladi. Qancha pul qoladi? Qancha pul uyga jo'nata olasiz? 700 dollarlar yeb ichishdan tashqari qoladi. 10 oy mobaynida parvoz qiladi, lekin bir marta ham dam olmaydigan qush nomi. Sizga variantlar beraman. Chunki hozir o'qish hali xayolingizga ham kelmayapti. Qushning bosh harfiga A, oxirgi harfiga esa S ketadi. 30 soniya vaqtimiz ketdi. Вариант? Вариант. Кушлармен бери. Если можно. Талки таз.
Variant yok mu? Variant yok. O yüzden barın ne diyorum? Yok, ablansı. Barın ne diyorum? Yok, variantlarım yok. Afsus ki sizge verirken kısa vaktimiz tüggede. Akacan, rahmet kanalımızı abone olup bizi güzelce devam ettiniz. İsminiz? Şahzot. Şahzot Ake, kayardan bulasız. Qashqadaryo. Rossiyada nima ish qilasiz? Sir bo'lmasa. Zavodda ishlayman. Qancha vaqtdan buyon? 5-6 oycha bo'ldi. Sir bo'lmasa oyligingiz 85 ming, 90 ming chiqadi. Shundan qanchasini uyga jo'nata olasiz? 700-600 dollarda? Da. A, endi shunda o'zingizga kvartplata, patent, yana qandaydir chiqimlar uchun qancha ketadi o'zingiz? O'zimga 15 minglar ketadi. Sizga yana qisqa mantiqiy savolimiz bor, agar savolimizga to'g'ri javob bersangiz kichkinagina pul yutuq bilan taqdirlanasiz. 10 oy uchib faqatgina bir marotaba dam oladigan qaysi qush? Tasavvur qilyapsizmi, 10 oy uchadi, parvoz qiladi, lekin faqatgina mana shu 10 oy davomida bir marta dam oladi xolos. Bilardim. Bilardingiz? Ha. Shuncha odam bilmayapti, lekin siz topsangiz qoyil qolaman. Keling, sizga vaqt qo'yamiz. 30 soniya vaqt beraman. Agar topa olsangiz albatta taqdirlanasiz. Ketdikmi? 1 2 Akamizni kallasiglar chalg'ityapman-da, bilar ekan chunki. Musicha, qaldirg'och. Albatta rost. Top, topdingiz-ku? Birinci dardan bu top koyduz. Malades. Siz bitta topdingiz. Buncha sizga pul yutdim. Sizlar shu joyda videoni ham yakunlasak bo'lardi. Keraklicha savollarga keraklicha javob oldik degan umiddaman. Nima deymiz video oxiriga? Qobrajon. Maqsadlar, maqsad. Ну, короче, мнение своё оставьте, пожалуйста, не при себе, а внизу под видео. В комментариях. Вот. А, что вы думаете об этом и да. Что лучше снять на следующий раз насчёт мусафар? Ну, хочется кинг роликлар қандай бўлишини албатта комментарийда ёзиб қолдиринглар, видеосига лайк босиб, яқин дўстларингизга тарқатиб қўйишни унутманг. Раҳмат ҳамаларга. Лайк бос. Бай гайз.